Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bossing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy Uzbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Suhbatimiz davomida mana bu ikkita jamoadan foydalanamiz. Ya'ni birinchi jamoamiz bu sariq rangda aks ettirildi. Keyin sariq jamoa deymiz. Ikkinchi jamoa esa qizil rangda aks ettirilgan qizil jamoa deb nomlab qo'yamiz. Ya'ni bu juda ham sodda va oson usul. Endi keling, mana shu jamoalarda har grip mavsumida qaysi shtammdagi grip ular orasida tarqaladi. Mana shu haqida o'rganishni boshlaymiz. Birinchi jamoamiz bu sariq jamoa. Demak, unda qaysi virus shtammi shakllangan yoki doimiy ravishda ularni bezovta qilib keladi grip mavsumida. Demak, mana bu yerda bitta gripning suratini tasvirlab olaman, ya'ni grip virusining aniqroq qilib aytadigan bo'lsam, ichida demak mana bunday RNKlar saqlanar edi viruslarni. Demak, mana o'sha 8 ta RNKni tasvirlab oldim. Demak, bu birinchi virusimiz. Endi ikkinchi holat, ya'ni qizil jamoada ham xuddi shunday, yana ularning o'ziga xos bo'lgan mana bunday boshqa grip virusi bor. Ya'ni shtammi va ular orasida faqatgina mana shu shtamm tarqalgan deb ayta olmaymiz, chunki hozir birozdan so'ng tushuntirib o'taman. Demak, bularda ham xuddi shunday 8 ta RNK saqlanadi virus ichida. Nega bunday? Birinchi jamoada faqatgina A turga kiruvchi, keling mana bu yerda yozib olamiz. Demak, A tur deb, A tur ga kiruvchi grip virusi. Bu jamoada esa B turdagi virus avval o'rgangan edik, ya'ni A, B, C turlari borligini. Demak, faqatgina A tur sariq rangdagi jamoada, B tur esa qizil rangdagi. Yana o'ylamang, ya'ni faqat bu yerda A turdagi birgina shtamm tarqalgan deb, bu yerda shunchaki mana shu biz tanlab olgan viruslar dominantlik qiladi, ya'ni mana bu yerda yozib o'tamiz, dominant shtamm deb ustunlik qiladi. Demak, dominant shtamm deb yozib o'tamiz. Mana shunday, demak, atama mavjud bu ikkala virus ham mana shu o'zining jamoalarida dominantlik qiladi. Ya'ni ulardan boshqa shtammlar ham bor, lekin ular jamoa orasida kam topiladi. Demak, eng ko'p topiladigan shtammlarni biz ajratib oldik. Endi keling, ulardagi genetik o'zgarishlarni ko'rib o'tamiz. Uning uchun suratni biroz pastga tushiramanda. Mana shu yerda keling bir chizmani tasvirlab olamiz. Ya'ni mana bunday X, Y o'qlarini tasvirlab oldim. Yuqoriga qarab yo'nalganda bu yerda genetik o'zgarish yoki irsiy o'zgarish deb nom beramiz. Bu yer, demak, yuqoriga qarab irsiy o'zgarish kuchayib boradi. Demak, irsiy o'zgarish. Bu nimada? Albatta, qanday farqlashimiz mumkin? Ya'ni dastlabki yoki keling birlamchi deylik. Demak, birlamchi shtamm, birlamchi shtamm bilan deylik taqqoslash. Birlamchi shtamm bilan taqqoslash orqali biz irsiy o'zgarishni topishimiz mumkin. Demak, bu tomonda esa albatta vaqtni qoldiramiz. Ya'ni biz uchun aniq bir vaqt belgilangan, bu 1 yil. Mana shu 1 yil davomida yuqoridagi ikkita shtamm o'rtasida qandaydir o'zgarishlar bo'lishi mumkinmi yoki yo'qmi? Mana shu holatni tekshiramiz. Boshladik. Birinchi galda B turdagi shtammni, B turdagi shtamm, ya'ni mana bu virusning o'zgarishlarini ko'rib o'tamiz. Buning uchun bir qisqagina izohni keltirib o'taman. Ya'ni biz o'z faoliyatimizni boshlashdan avval mana shu shtammdagi irsiy o'zgarishlarni yoki uning irsiy RNKlarini, demak, biz tanib oldik, qanday holatda ekanligini bilib oldik va endi har gal, ya'ni 1 yil davomida biz mana shu jamoaga tashrif buyuramiz va ulardagi mana shu B turdagi, aynan mana shu shtammdagi virusning ichidagi irsiy, ya'ni RNKlarini tekshiramiz va birinchi galdagi, ya'ni bizda namuna bor, o'sha bilan solishtiramiz. Xo'sh, har gal kelib biz solishtirganimizda qanday o'zgarishlar ro'y beradi? Demak, dastavval birinchi kundanoq bu holat ro'yobga chiqmaydi, ya'ni taqqoslaganimizda hech qanday o'zgarish aniqlanmaydi. Shuning uchun ham mana bu birinchi qizil nuqtamiz. Biz yana bir bor bu yerga tashrif buyurganimizda, ya'ni ma'lum bir vaqt o'tgandan so'ng birozgina o'zgarish paydo bo'lyapti. Ya'ni ularda endi mana bunday genetik buzilishlar paydo bo'lishni boshladi. Ya'ni mana bu
aytaylik mana bu RNKda yoki mana bu yerda. Bu nima? Bu mutatsiya deyiladi, ya'ni har bir RNKda o'ziga xos xatoliklar ro'y berishi natijasida, ya'ni ular o'zining replikatsiya faoliyatini olib borayotganida xatoliklar ro'y beradi va bu kichik bir nuqtali mutatsiyalarni keltirib chiqaradi. Mana shu mutatsiyalar, demak, birinchi virusdan farq qilganligi sababli mana bu yerda, demak, nuqtani yuqoriroqqa ko'tardim, ya'ni yuqoriga qarab irsiy o'zgarish kuchayib boryapti. Va ma'lum bir vaqt o'tgandan so'ng yana kelib tekshirdik, yana qandaydir darajada mutatsiyalar yuzaga kelyapti mana shu RNKlarda. Mana bu belgilab qo'yganimiz, demak, bu mutatsiya. Va sekin-asta yana qayta tekshiruv va yana qayta tekshiruv qilganimizda, demak, mana shunday ko'rsatkichni olishimiz mumkin ekan. Ya'ni sekin-astalik bilan bu mana shu biz tanlab olgan virusda mana shunday har bir RNKda mutatsiyalar ro'y berishi mumkin. Xo'sh, bu holatni qanday izohlaymiz? Keling, mana shu nuqtalarni birlashtirib chiqamiz va e'tibor bering, bu yerdagi o'zgarish u darajada, ya'ni keskin ro'yobga chiqmayapti. Sekin astalik bilan o'zgarish sodir bo'lyapti va bu holatni biz yozib o'tishimiz kerak. RC drift deb, ya'ni mana shunday, demak, atama bizda mavjud, yoki genetik o'zgarish yoki genetik siljish deb ham aytiladi. Keling, mana shu drift so'ziga qisqa izoh qilib siljish deb nom beramiz. Ya'ni siljish ularning mana shunday genetik tuzilmalarida kichik-kichik mutatsiyalar ro'y beradi va mana shunday kichik irsiy o'zgarishlar paydo bo'layapti oxir oqibat bizning mana shu virusda. Endi keyingi holatni ko'rib o'tamiz. Ya'ni mana bu A turdagi va birinchi jamoa, ya'ni sariq jamoada bu holat qanday bo'ladi? Demak, boshladik. Ya'ni ularda ham xuddi shunday. Dastlabki tekshiruvimiz natijalari, demak, deyarli farq qilmaydi va undan so'ng ham birozgina farq yuzaga keldi. Ya'ni ma'lum bir o'zgarishlar mana paydo bo'lishni boshladi. Ya'ni mutatsiyalar. Endi mana bu nuqtaga kelganda, diqqat qarating, mana bu nuqtaga kelganda keskin ko'tarilish yuz berdi. Ya'ni bu nima degani? Ma'lum bir kichik bir mana bu RNKning o'rniga boshqa ko'rinishdagi RNK paydo bo'ldi. Aytaylik, mana bu rangdagi, keling aniqroq ko'rinishi uchun mana bu rangdan foydalanamiz. Demak, mana mutlaqo boshqa bir RNK paydo bo'ldi. Endi bir RNKning o'rniga boshqa bir RNK paydo bo'lib qoldi. 7 tasi o'ziniki, bittasi boshqa RNK. Bu keskin o'zgarish, ya'ni birinchi holatdagi mana bu birinchi holatdagi virusimizdan endi mana bu davrda paydo bo'lgan o'zgarish sabab ular bir-biridan keskin farq qilyapti. Va bu holat yana kichik bir mutatsiyalar bilan davom etyapti. Yana mana shunday mutatsiyalar va yana xuddi shunday holat yuzaga keldi. Mana yana mutatsiya sababli u darajada bir-biridan farq qilmadi, lekin mana bu davrga kelganda yana keskin ko'tarilish yuz berdi. Ya'ni ikkinchi xil holat, ya'ni ikkinchi mana bu RNK ham o'zining o'rnini boshqa bir RNKga bo'shatib berdi va mana ularning soni 2 ta bo'ldi va 2 ta keskin o'zgarish natijasida mana shunday ko'tarilishlar yuz berdi va undan so'ng yana kichik bir o'zgarish mutatsiya sabab mana shunday o'zgarishlar ro'y berdi. Endi keling, mana bularni birlashtirib chiqamiz. Mana bu tariqa, demak, yuqoridagi holatga nisbatan, ya'ni mana bu irsiy driftga nisbatan bu yerda mutlaqo boshqa bir ko'rinish aks etyapti. Mana bu ikkinchi keskin ko'tarilish va yana kichik burilishlar tasvirlandi. Xo'sh, bunga izoh beradigan bo'lsak, bu yerda irsiy drift va shuningdek irsiy o'zgarish ham ro'y berdi. Ya'ni mana bu yerda yozadigan bo'lsak, demak, irsiy drift, ya'ni kichik mana o'zgarishlar va shuningdek va albatta o'zgarish, ya'ni keskin irsiy o'zgarish yuzaga keldi. Keling, mana shu o'zgarish so'zini ikkinchi ma'nosi, ya'ni shift deb yozib qo'yamiz. Ba'zi bir kitoblarda siz mana shu holatda ko'rishingiz mumkin, ya'ni genetic shift va genetic drift degan so'zlarni ko'rishingiz mumkin. Mana shu holatda siz irsiy drift yoki irsiy siljish va albatta o'zgarish yoki shift so'zlarini bir-bir bilan almashtirishingiz mumkin. Demak, bu yerda qaysi biri drift, o'zgarish yoki shift ekanligini ko'rib chiqamiz. Birinchi galda mana bu holatda belgilab chiqishimiz kerak, ya'ni mana bu kichik bir holatni mana bu tarzda belgilab olamiz. Bu, demak, biz uchun
bu drift. Keling mana bunday yozib olamiz. Ya'ni drift va albatta yana bir o'zgarish mana bu keskin tepaga ko'tarilish va yana xuddi shunday mana bu tekis o'zgarish va yana ikkinchi keskin ko'tarilish va yana mana bu holat. Demak, har birini nomini yozib o'tamiz. Demak, mana bu yerda ko'tarilishni biz shift yoki o'zgarish qisqaroq qilib yozish uchun mana shu so'zni tanladim va mana bu yerda yana drift. Drift va yana shift. Va nihoyat mana yana drift. Demak, sanab o'tgan bo'lsangiz, bu yerda ikkita shift bor, ya'ni ikkita keskin o'zgarish bor va qolganlari esa mana bu driftlar, ya'ni genetik siljishlardir. Endi bu yerda asosiy maqsadimiz, ya'ni har bir mana shu shift, ya'ni genetik o'zgarishlar davrida yangi shtamm paydo bo'ladi. Bu yangi shtammni avvalgi davrlarda hech qaysi bir inson o'z tanasida sinab ko'rmagan, ya'ni unga chalinmagan. Mana shu sababli ikkita mana shunday keskin o'zgarish sababli mana shu kichik bir qisqa davrlarda pandemiya holati yuzaga keladi. Demak, mana shu viruslar sababli pandemiya. Bu davrda ko'plab insonlar yangi virus shtammi bilan kasallanadi va ular hattoki gospitalizatsiya qilinadi, ya'ni shifoxonalarga yotqiziladi va shuningdek og'ir asoratlar bilan davom etishi mumkin mana shu holat, hattoki ularning o'limiga ham sabab bo'ladi.